O kadr yo'q, kadr yo'q deysizlar. O mana bu yer oyoqlari saydan chiqib turadi-da, onasi ham so'ngga qarang. Mana eshigini ochaylik, yaxshiroq ko'rinadi. Mana kadr yo'q, kadr yo'q deysizlar. O mana kadr sizlarga. Mana. Bepul kadrda onasini ham. Yana nima kerak sizlarga, og'aynilar? Aziz obunachilar. Mana nima kerak yana sizlarga? Ayting mana. Stanokchamiz, mana эрозионный stanok, mana shu formani kesyapti mana. Nol urib beradida, nol. Mana kadr yo'q, kadr yo'q deysizlar, kadr qidirasizlar faqat. Layk yig'adimi deysizlar, obunachi yig'adimi deysizlar, onasini o'zi ko'rasizlar. 5000 ta layk yig'adi nasib etsa ana shu videomiz. Qo'llab quvvatlaganlaringiz uchun rahmat sizlarga, aziz obunachilarimiz. Mana bu yerga Og'abek shogirdchamiz ishlayapti. Mana. Mana. Topinglar qani, bu nimaniki bu? Bitta to'xtating, usta. Mana Og'abek shogirdchamiz. Bitta to'xtating, usta, bitta ko'rsataylik buni. Qani, kim biladi bu nimanikiligini? Topinglar qani. Qani, qanaqa texnikaniki bu? Mana, böyle to'xtating, usta. Obunachilarimiz bitta ko'rib qo'ysinlar. Qani, topinglar qani, mana bu nimani kiygan bu? Qanaqa narsani kiygan mana? Mana. Bormi bunaqa narsalar remont qilgan ustalarimizmi, bir akaxonlarimizmi? Kommentariya kutib qolamiz, og'aynilar.